Bismillah, alhamdulillah, sallatu vesselam ala Rasulullah, savol. Bir qo'yni bo'g'ziga pichoq tortsam, sherigim esa, musulmon bo'lmagan odam, terisidan ajratsa, shu qo'y halol bo'ladimi? Bismillah deb so'raymi yoki bismillah akbar deymi debdilar. Bismillah deyishligingiz kifoya birinchidan aytib qo'yaylik. Hop, ikkinchidan yuqoridagi masalaga kirsak, siz agar bismillah deb pichoqni tortuvchi bo'lsangiz, mana shu bilan qo'y halol bo'ladi. Undan keyin uning terisini shilgan odam kim bo'lishidan qat'iy nazar. Chunki birinchi mubashir deyiladi arab tilida, ya'ni shu hayvonni jonini chiqishligiga birinchi sabab bo'lgan insonning hukmi o'sha hukm hisoblanadi. Siz hozir mana o'zingiz shunga bismillah deb pichoqni tortdingizmi, so'ydingizmi, siz uni o'lishiga sababchi bo'ldingiz degan, hayvonni o'lishiga. Siz tik qo'ysangiz masalan o'sha o'lar edi. Ana endi siz so'ydingiz degani, siz shuni jonini bismillah deb chiqardingiz degani, bu halol bo'ladi. Aksi esa harom. Yani bir kofir bismillah demasdan bir kofir masalan bo'g'ziga pichoq tortadi, keyin musulmon inson esa uni kallasini olib, uni terisini ajratadi. Ana bu narsa harom bo'ladi. Nega desa, chunki uni o'lishligiga kofir sababchi bo'ldi. Alloh taolo oyatda aytganki, "Va la ta'kulu mimma lam yuzkar ismullohi alayh." Allohning ismi zikr qilinmasdan so'yilgan narsalar deymaylar. Ana bu, demak, xulosa bu javobda mana shu bo'ladi. Ammo ikkinchi qismi savolda yuqorida aytganimdek, bismillah deyishligingiz kifoya, bismillah Alloh akbar deyishligingiz ham hech qanday yomonlik joyi yo'q. Faqat ulamolar karih sanagani bismillahir rohmanir rohim deyishdi, karih sanashgan, makruh deyishgan. Nega desa, rohmanir rohim ismi hozir bu yerga to'g'ri kelmaydi. Siz suyapsiz hayvonni. Vallohu alam.